اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf Hazretlerine, validelere Sabirahan Hoca aya hatıralarına bağışlap yazgan marsiyelerden parçalar. Ona canım, valide-i mihribanım. Ona canım, siz darul fananı terk eyleb, darul bekage rıhlat kıldınız. Badan cisimge maddi narsalarga bağlı bo'lgan bu tor dünya tashvishlarini ortda qoldirib, ufqlari cheksiz bo'lgan, hech qanday maddi narsaga bog'liq bo'lmagan ruhiy olamga yetishdingiz. Endi men jigarbandingiz, siz azizamni jismingizga, bu maddi dunyoga tegishli bo'lgan jonibingizga xitob qila olmayman. Endi men jigarbandingiz, siz mehribonim ila faqatgina ko'zim to'la yosh, qalbim to'la sog'inch bilan hayolimdagina gaplasha olaman. Validay mehribonim, farzandlar hijroni dardi qanday bo'lishini bilish uchun muhojir farzandlar hijronini totib yashagan ona bo'lish kerak. Siz onajonimning o'z farzandlaringiz hijroni dardini qanday kechirganingizni bilish uchun esa ham sizni ham farzandlar hijronini bilish kerak. Chunki siz hamma onalardan boshqacha ona edingiz. Siz farzand hijroni dardini hammadan ko'ra o'zgacha kechirar edingiz. Bizning hijratimiz voqei bo'lganidan so'ng ko'ngil so'ragani kelganlar ham o'zingizni hol ahvolingizni so'rab dardingizni yangilamaslik maqsadida bizdan so'z ochmay Alloh taolodan hammasi yaxshi bo'lishini so'rab duo qilib ketishibdi. Mahalla ko'yda, turli marosim va yig'inlarda ham sizning ko'nglingizga tegadigan bir og'iz so'z aytmaslikka harakat qilishibdi. Bir kuni sizni huzuringizda begona bir ayol bilmasdan shu masalada so'z ochib qo'ygan ekan, ovozingiz boricha yig'lab o'rningizdan turib chiqib ketibsiz. Qiblagohimizning dardlari o'zlariga yetib turgan bo'lsa-da, sizga tasalli berishga harakat qilibdilar. Siz esa kechalari hech kimga bildirmay bizni chaqirib yig'lar ekansiz. Ushbu tabiat ila yana chidab yurish uchun faqat Allohga bo'lgan ulkan iymon, Allohning roziligidan cheksiz umidvorlik va qazoi qadarga ishonch bo'lish kerak xolos. Ona jonim, validay mehribonim, bizning muhojirlikdagi hayotimiz oldingisidan ko'ra yaxshi kechayotgani haqidagi xabar sizni tinchlantira olmadi. Kelib bizni ko'rib ketganlarni aytgan gaplar ham sizga tasalli bera olmadi. Siz azizamning Allohning muhabbatidan, payg'ambarimiz alayhi salomning muhabbatidan keyin farzand muhabbatiga to'lib toshgan buyuk qalbingiz bizni o'z ko'zingiz bilan ko'rmaguningizcha tinchitmadi. Bizning hijratimizdan keyin kelgan birinchi haj mavsumida muqaddas yerlarni yana bir bor ziyorat qilish baxtiga muyassar bo'ldingiz. Bizni esa o'zingizni ziyorat qildirish baxtiga musharraf etdingiz. Odatdagidek, siz bizni ko'rgani kelganingizda yoki biz sizni ziyoratingizga borganimizda bo'lganidek, har birimizga o'zingizni ta'biringiz ila aytganda arzimagan sovg'a keltiribsiz. Ushbu odatingizni bizga nisbatan mehringiz cheksiz ummon qadar ekanligini ramzi deb bilaman. Onajonim, validay mehribonim, haj ibodatidan boshqa vaqtda doimo biz bilan o'tirdingiz. Ikkimiz yolg'iz qolib hasratlashdik ham. Bolaligimdan qolgan odat bo'yicha boshimni tizzangizga qo'ydim. Siz esa boshimni quchoqlab yumshoq qo'llaringiz bilan siladingiz. O'shanda umrimda eng oxirgi marta shunday baxtli onlarni kechirayotganimni bilmas edim. Bundan keyin umr bo'yi sizning mehr to'la quchog'ingizni qo'msab o'tishimni xayolimga ham keltirmas edim. Bundan keyin g'arib boshim va yelkalarim umrim bo'yi sizning mayin qo'llaringizga zor bo'lib o'tishini bilmas edim. Ona jonim, validay mehribonim, sizga
ishkan oson bo'lishini ko'zlab, yo'l qisqa bo'lish uchun hojilarni samolyotlardan biridan bo'sh joy topib, ortiqcha ijroatlar qilib kuzatdik. Samolyotga chiqishingizdan oldin meni ortiqcha urintirib qo'yganingiz, uzrnoma gap aytdingiz. So'ng haqqimga duo qildingiz. Mehr bilan quchoqlab, samolyot tomon yurib ketdingiz. Oldinda bu holatlardan so'ng yana 4 yil vaqt o'tishib bor edi. Men esa siz mehribonimni oxirgi marta ko'rib turganimni his qilmas edim. O'shandagi xayrlashuv oldidan quchoqlashingiz, oxirgi quchoqlashingiz ekani, keyin umrim bo'yi sizni quchoqlashingizdan mahrum bo'lib qolayotganim xayolimga ham kelmas edi. O'shandagi munavvar yuzingizga termulib boqishim oxirgi boqish ekanini endi umrim bo'yi bu aziz yuzlarga qayta boqa olmasligimni bilmas edim. O'shanda sizni mayus va ma'sum ko'zlaringizga so'nggi bor boqayotganimni, bundan keyin umr bo'yi bu ko'zlar menga, men esa ularga boqa olmasligimni, o'zingizga xos gavdangizni va o'zingizga xos yurishingizni xorg'in nazarim bilan so'nggi bor kuzatib qolayotganimni bilmas edim. Onajonim, valideyi mehribonim, siz bizni ko'rib qaytdingiz. Yo'q, siz bizga o'zingizni ko'rsatib ketdingiz. O'sha safaringiz, onalik jasoratingiz, onalik mehringiz, onalik g'ayratingiz, onalik fidokorligingiz, onalik fazilatingiz va yana bir qancha xislatlaringiz majmuasi ekanini endi anglab turibmiz. Onajonim, valideyi mehribonim, men o'zimni didasi qattiq, ko'zdan yosh chiqishi qiyin odamlar qatoriga qo'shib yurardim. Bu fikrim to'g'ri emas ekan. Xabarni eshitganimdan keyin ko'p yig'laydigan bo'lib qoldim. Holimni ko'rgan ba'zi kishilar bir marta qattiq yig'lab yuboring, barcha dardingiz chiqib ketadi deyishdi. Ammo men unday qila olmadim. Yig'lab yurib sizning nomingizdan Baytullohni qayta-qayta tavof qildim. O'sha yerda namoz o'qidim va duolar qildim. Hijriy 1419 sananing 9 Muharram kuni edi. Shom namozidan keyin yana Baytullohni sizning nomingizdan qayta-qayta tavof qildim. So'ng Hijriy Ismoilda 2 rakat namoz o'qidim. Bu yer ham Ka'bai Muazzamaning ichidan hisoblanadi. Shu sababdan ko'pchilik bu yerda namoz o'qishga alohida ehtimol beradi. Men ham imkon topsam shunday qilaman. Bu safar siz uchun o'sha sharafli joyda namoz o'qidim. Duolar qildim. Odatda qo'limdan kelgancha Ka'bai Muazzamani o'sha Ismoil devori tomonidan quchoqlab, istig'for aytib, duo qilib yurardim. Bu safar bo'sh joy topib, Ka'bai Muazzamani devorini quchdim. Odatdagidek dimog'imga poshishning xushbo'y hidi urildi. Ammo qiladigan duoyim odatdagidek bo'lmadi. Balki, ey Robbim, ey Parvardigor olam, ey G'afur Rahim bo'lgan zot, ona jonimni mag'firat qilgin. Valideyi mehribonimni rahmat aylagin deb duo qila boshladim. Shu payt ichimdan bir yig'i keldiki, uni vasf qilishlikka so'z ojiz. Xuddi sinf rog'ingiz dardini to'kib soladigan makonni endi topgandek edim. Umrimda hech qachon bunday yig'lamaganim o'zimga ayon. Xuddi shu ko'yda Ka'bai Muazzamani ko'p bor quchib turish mana 10 yilcha bo'ldiki, har yili bir yoki ikki marta Baytullohni ichiga kirib ibodat qilish, Alloh taologa yolvorish imkoniga ham ega bo'lmoqdaman. Ammo ushbu kunga o'xshash holat hech qachon bo'lgan emas. Men Allohni baytini quchoqlagan holimda siz azizamga rahmat so'rab yolvorar edim. Shu bilan birga yuzimni bosib turgan Baytullohni devorini xuddi sizni tizzangiz va Ka'bani xushbo'y poshishini xuddi sizni yumshoq ko'ylagingizdek his qilar edim. Xuddi bir onning o'zida ham Baytullohni, ham onajonimni quchib, ham yuzimni surtib, ham yolvorib, ham erkalanayotgandek edim. Alloh taolodan sizga mag'firat va rahmat so'rab, dildan chiqarib yig'ladim. O'zimni chetga olganimda endi yig'lamasam kerak deb o'yladim. Lekin bu fikrim xato ekani keyin ayon bo'ldi. Siz vujudimga joylagan tuyg'ular shunchalik kuchli ekanki,
o'zimni o'zim tushuna olmay qoldim. Onajonim, validey mehribonim, siz azizamni doril fanodan doril baqoga rihlat qilganingiz xabari yetganidan bir necha kun o'tib, Baytulloh jivorida turib, siz haqingizda bir narsa yozishni niyat qilgan edim. Ochig'ini aytsam, yaxshi bir narsa yoza olmadim. Umuman, farzand uchun ona haqida marsiya yozish oson ish emas shekilli. Endi boshimizga tushgan paytda bu masala yuzasidan biror narsa o'qimaganim, hatto uchratmaganim ayon bo'ldi. Ehtimol, onasi vafot etgandan so'ng unga atab bir narsa yozish oson bo'lmagani uchun ham o'tgan salafi solihlardan biror narsa topa olmayotgandirmiz. Lekin ahd qilganim uchun ko'nglimdagidek chiqmasa ham yozaverishni o'zimga ep bilib, yig'lab o'tirib yozmoqdiman. Oddiy holatlarda bir kunda 10-12 sahifa yozish men uchun hech gap emas edi. Hozir esa bir kunda bir sahifa ham yoza olmay qoldim. So'z topsam jumla topolmayman. Jumla topsam yig'imni bosa olmayman. Chunki men oddiy narsa emas, siz validay mehribonimni eslab yozmoqchi edim. Siz o'tgan kunlarimni yozmoqchi edim. Sizning mening sog'inganlaringizni yozmoqchi edim. Bemorligingizda sizni borib ko'ra olmaganlarimni yozmoqchi edim. Vafotingizdan oldin sizni bir og'iz so'zingizni eshita olmay qolganimni eslab yozmoqchi edim. Vafotingizdan oldin sizga bir og'iz alvido onajonim deya olmaganimni eslab yozmoqchi edim. Chunki siz vafot etganingizda hozir bo'lmaganimni yozmoqchi edim. Siz vafot etganingizda jasadingiz yonida turib, ko'zimdan yosh to'ka olmaganimni eslab yozmoqchi edim. Siz vafot etganingizda ta'ziyangizda ishtirok eta olmaganimni eslab yozmoqchi edim. Siz vafot etganingizda janozangizni o'qiganlar, tobutingizni ko'targanlar ichida bo'lmaganimni eslab yozmoqchi edim. Siz vafot etganingizda o'z qo'llarim bilan sizni qabringizga qo'ya olmaganimni, qabringiz ustida to'yib-to'yib yig'lab tuprog'ingizni silay olmaganimni yozmoqchi edim. Kech bo'lmasa, siz qo'yilgan qabrni ko'ra olmaganimni eslab yozmoqchi edim. Onajonim, validey mehribonim, o'zim sezmagan holda nihoyatda qiyin bir ishni qilishni iroda etgan ekanman. Ushbu o'zimni ko'nglim to'lmagan satrlarni yozish davomida ko'p narsani anglab yetdim. Avvalo, siz azizamga bo'lgan cheksiz muhabbatimni anglab yetdim. Shuningdek, sizni ulug'vorligingizni anglab yetdim. Ha, sizni ulug'vorligingiz kamtarligingizda ekanini anglab yetdim. Sizni ulug'vorligingiz kam suqumligingizda ekanini anglab yetdim. Sizni ulug'vorligingiz soddaligingizda ekanini anglab yetdim. Ushbu va hozir men ayta olmayotgan boshqa omillar hisobga olinsa, yozayotgan narsam ko'ngildagidek saviyada chiqmasligi turgan gap edi. Shuning uchun o'zimni ma'zur hisob qilib, ushbu narsani o'zimiz uchun asrab qo'yishga qaror qildim. Keyinchalik nima bo'lishi Allohga ayon. Onajonim, validey mehribonim, Alloh taolo sizni rahmat aylasin. Qabringizni pur nur aylasin. Yotgan joyingizni jannat aylasin. Savol javobingizni oson qilsin. Qilgan ibodatlaringizni va amali solihlaringizni o'zingizga hamroh aylasin. Sizni yo'qlab qilayotgan duolarimizni qabul aylasin. Qiyomat kuni yuzingizni yorug' aylasin. O'sha kunda sizga jannat Firdavsdan joy ato aylasin. O'sha joyda siz anbiyolar, shuhadolar, avliyolar va siddiqlarga hamroh aylasin. Amin. Hijriy 1419 sana 26 safar. Milodiy 1998 yil 21 iyun. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari. Azizlar, eshitganlar hazratimiz va validayi muhtaramalari haqlariga Qur'on o'qib duo qilib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. Alloh hazratni ham, validalarini ham, qiblagohlarini ham o'z rahmatiga olsin.